mana o'tgan hafta davlat rahbarini juda katta video selektorlar bo'lib o'tdi bu yo'l transport hodisalari bo'yicha misol masalalari u yerda ko'rildi va o'sha mashhur bo'lgan qanaqadir elni nazarida yurgan insonlarni qonunni buzayotganligi bular narsalarga alohida toxtalib o'tdilar mana endi bitta narsaga e'tibor bermoqchiman yo'l transport hodisasida infratuzilmani yaxshilash degani faqatgina bu yo'llarni to'g'ilash qanaqadir o'sha chiziqlarni chizish qanaqadir ko'rinadigan qilish emas biz mana toshkent shahrida yuradigan bo'lsak yo o'zimiz okruglarimizga bora, boradigan bo'lsak ham ba'zi ko'p joylarda o'sha shaharsozlik şa normalariga zid kurul ravishda qurilishlar qurilgan misol uchun piyoda yuradigan tratuarlar deymiz tratuarlarga o'sha magazinlar qanaqadir bir oziq ovqat anaqalari qurilgani ham bu ham yo'l transport infratuzilmasiga kiradi odamlar bevosita o'sha piyodalar yuradigan yo'lachasi bu albatta bo'lishi kerak nafaqat infratuzilmani yaxshilash nafaqat bir qonunchilik takomillashtirish bilan emas biz kerak bo'lsa o'sha maktablarda bog'chalarimizda yo'l transport hodisasi bo'yicha madaniyatni ham kuchaytirishimiz kerak biz o'rgatishimiz kerak targ'ibotini qilishimiz kerak faqat qonun chiqarib qo'yib unga qanaqa jarima qo'ygani bilan qaysidir masala yechiladi lekin uni oldini olish masalasini ham ko'rishimiz kerak o'sha maktablarimizda bog'chalarimizda qaysidir bir kollej deymizmi oliygohlardami umuman odamlarni yo'l transport e, faoliyatida umuman e, yurish turishida o'sha huquqiy madaniyatni ham oshirib borishimiz kerak ularga tushuntirishimiz kerak va qonunga hamma bo'ysunishi kerak kim bo'lishidan qat'iy nazar mashxu bo'ladimi u rahbar bo'ladimi mansabdor bo'ladimi chinovnik bo'ladimi qonun hamma uchun barobar hattoki man deputat sifatida mani ham o'zimni o'sha chegaralar doiralarim bor man o'sha chegara doiradan chiqsam qonun buzilishga kiradi bizda ko'pgina ko'ramiz e, endi bu kimgadir erish tuyulishi mumkin shaxsiy fikrimki yetmish tezlik yuradigan joydan bir yuz yigirma tezlikda yurish holatlari a keyin so'rab surishsa bu kim nimaga unaqa tezlik yuradi desangiz u e falonchini pistonchini degan bir qanaqadir bir qolipga sig'maydigan masala ko'rsatish ham bu ham bir o'sha yo'l transport hodisasini buzilishiga va fuqarolarimiz o'rtasida qonunga bo'ysunmaslikka olib keladigan bir omillardan bittasi man o'ylaymanki bu selektordan keyin jamigi rahbarlar ijro hokimiyati hattoki deputatlar ham chunki selektorda ham prezidentimiz ta'kidlab o'tdilar deputatlar ham kerak bo'lsa bizga o'zini takliflarini bersin nmea shu kungacha deputatlar masala bo'yicha taklifini berishmayapti nimaga bermayapsizlar sizlar xalq vakilaisizlar ichidan chiqib beringlar degan masalai qo'ydilar biz hozir oliy majlisda hozirgi kunda o'sha selektordan keyin umuman liberal demokrat partiyasi fraksiyasi bu masalani ko'ryapmiz o'zimizga bir qanaqadir yo'nalisha belgilab oldik o'zimizni fikrlarimizni va qonunni takomillashtirish bo'yicha umuman amaliyotda qo'llanish qanaqa bo'ladi chunki qonun chiqishi mumkin qonun bugungacha ham bor hozir lekin uni amaliyotga kelgandan keyin boya aytganimdek qani ayniqsa yo'l transport hodisasida tanish bilishchilik qilish bu holatlar ham bor yana bitta narsani taklif sifatida aytmoqchimanki ko'pgina kinolarimizda berayotgan holatlar qonunni targ'ib qilmaslikka olib kelyapti oddiygina misol mana telefonda moshina haydab telefonda gaplashish mumkin Ma, emas misol uchun yoki bo'lmasa xavfsizlik amal taqish kerak uni o'zini normalari bor man o'ylaymanki bu yig'ilishdan keyin nafaqat oliy majlis nafaqat boshqa tashkilotlar manimcha mana shu kino bilan shug'ullanayotgan tashkilotlar ham bir o'ylab ko'rish kerak chunki uni kinoni umuman san'at targ'ibi targ'iboti juda kuchli odamlarga tez yetib boradi odamlarni fikrida boshqa narsa uyg'otib qo'yapti demak o'zbek serialari o'zbek seriallari aynan o'zbek seriallarida mana endi uh, bir alohida bittasini nomini aytolmayman bittasi aytyaptiki telefonda yo palonchi mana bunaqa bo'lib qoldi akangga aytb mani chiqarib yuborsin bu, bu nima degan gap bizda qonun bor bizda hamma narsa belgilangan normativkalar belgilangan man o'ylaymanki bu yig'ilishdan keyin bir işte taklif bo'lardi mana shu seriallarimizna ham umuman televideniyaga ketayotgan materiallarda ham shu qonun orqali hamma narsani amalga oshsa qonunlarimizni qanaqa to'g'ri ekanligini va qonunlar ishlash kerakligini odamlarga targ'ibotini ham qilishimiz kerak o'shandagina biz o'sha prezidentimiz aytgan qo'ygan talablar umuman xalqimiz qo'ygan bir maqsadga erishgan bo'lardik